transport vositalari sonining yil sayin oshishi yo'llardagi harakat jadalligiga ham ta'sir ko'rsatmoqda. Bu esa o'z navbatida harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarini sodir bo'lishini oldini olishga bo'lgan e'tiborni yanada kuchaytirish lozimligini taqozo etadi. Ayniqsa yo'l harakati ishtirokchilarining befarqligi tufayli sodir bo'layotgan ayanchli, insonlarning hayotdan ko'z yumishi bilan bog'liq bo'lgan hodisalar barchani yana bir bor hushyorlikka chaqiradi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot multimedia markazi bilan hamkorlikda tayyorlangan dastlabki lavhamiz shu haqda. Insonning eng katta boyligi uning salomatligidir. Uni asrab avaylash yoki xatarga qo'yish ham o'z qo'lida. Odamlar ehtiyoji ortgani sayin avtomobillar soni ham oshib bormoqda. Bu borada yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan bir qator qonun qoidalar ishlab chiqilgan. Lekin deyarli har kuni piyodalar uchun maxsus yo'lak bo'lishiga qaramay, qatnov qismining belgilanmagan joydan kesib o'tishga urinayotgan qoidabuzar piyodalarni uchratamiz. Nega yer osti yo'lakchasi bo'lib turib, yo'l o'rtasidan kesib ketyapsiz? Uni aniq o'tib ketishim kerak. Yo'l harakati qoidasining 17-bandi biz bu harakatlarni kiyasiz. Plus naraqqa o'tishim kerak edi. Odam o'ta olmayman, qatta o'taman. Mana yer osti yo'lakchasi bor edi, o'mi? Qatta o'ta. Nega yo'l qatnov qismi belgilanmagan joydan kesib o'tasiz? Ko'rmay qoldim. Yer osti yo'lakchasi bor-ku. Bugungi kunda dunyo statistikasi bo'yicha o'tayotgan har soat ichida 2760 inson avtohalokat tufayli halok bo'lmoqda. Shulardan aksariyat qismini esa piyodalar bilan bog'liq bo'lgan avtotransport hodisalari tashkil etadi. 2019-yilning 8 oylik hisobotiga ko'ra, jami 665 ta yo'l transport hodisasi qayd etilgan bo'lib, shundan 217 tasi piyodalarning qatnov qismining belgilanmagan hududidan kesib o'tishi natijasida sodir bo'lgan. Ularning 31 tasi o'lim bilan yakunlangan. 2018-yilning mazkur davrida esa bu ko'rsatkich 792 tani tashkil etib, bundan piyodalar bilan bog'liq bo'lganlari 255 ta. Shulardan 42 tasida o'lim holati qayd etilgan. Natijalar 2019-yildagi yo'l transport hodisasi o'tgan yilga nisbatan 16% ga kamaygani ko'rsatadi. Piyodalar tomonidan yo'l harakati qoidalariga rioya qilinmagan yoki qoidalar buzilgan tartibda ularga 74333 so'm miqdorida jarima solinishi belgilangan. O'zbekiston Respublikasining Ma'muriy kodeksi bo'yicha 138-moddasiga asosan va yo'l harakati qoidasi 17-bandi asosan piyodalar belgilanmagan joydan o'tganligi uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi va piyoda yonida shaxsni tasdiqlovchi hujjat bo'lsa shotda o'zida rasmiylashtiriladi va yonida shaxsni tasdiqlovchi hujjat bo'lmasa yaqin bo'lgan tuman ichki ishlar idorasiga olib borilib, o'sha yerda bayonnoma rasmiylashtirib, o'sha yerdan qo'yib yuboriladi. Lekin yurtdoshlarimiz orasida o'zini va atrofdagilarni hurmat qilgan holda yo'l qoidalariga nisbatan mas'uliyatli bo'layotganlari ham yo'q emas. Birov kelib turtib yersa ketasiz aka, ban sag'ari. Xavfsizlikda. Svetofor yo'q, endi mashina ham ko'p, shuning uchun tinchroqda. Shu o'zimni xavfsizligim. Yani har xil shopirlar bor, birov anaqa tez, birov sekin yuradi o'shani. Xavfsizlik uchun mana bolamni xavfsizlik uchun. Mashinadan o'rgatyapsiz. Yo'l patrul xizmati. Jamiyatda mavjud qonun qoidalarini tushunib yetish uchun albatta jabrlanish yoki pand yeyish shart emas. Ishlab chiqilayotgan qonunlarni amalda faollashtirish uchun aslida har birimiz mas'ulmiz. Doston Ismoilov, Sanjar Shermuhammedov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.